Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men mana bugun haqiqatdan ham guvoh bo'ldim. Andijon viloyati Shahrixon tumanidan bir Umar va Nargizaxon deb 4 yosh bolalik ayolda bir ayol olib ketgan, Rossiyaga borib registratsiya bilan ishlab yurgan, chiqqanda bir dokumentini qilib bermagan, kelishga imkoniyat qila olmagan. Haqiqatdan mana birinchi bo'lib Nasim aka, Nasim Xolib. Avvalo sizga rahmat. Sherzodbek Elparvar gruppasi. Sizlarga katta rahmat. Un qolaversa, Rossiyada yurgan Umid aka Moydinov, Ma'rubjon Uzrekord TikToker blogger, Muhammad Rabbi, Dilshod aka Sayfullayev, Suyanchuz Jurabek, hammalaringizga kattadan-katta rahmat. Boringlarga shukr. Dunyo turguncha turinglar. Mana shu qizimiz kelolmayapti rodi. 5 oy bo'ldi ketganiga. Faqat kelolmayapti rodi. Yo yo'l kirasini qololmagan, yo boshqasini topgan pulini hech narsaga yetkiza olmagan, arzimagan pulga ishlab yurgan bo'lgan. Mana qiynalib qoldi. Shu qizni jo'natyapti. Boringlarga shukr. Boringlarga shukr. Bir og'iz rahmat. Aytdik, yo'q demadi. Mana O'zbekiston xalqini, O'zbekiston fuqarosi ayol kishiga yordam beryapti. 4 yosh bolalik ayolga yordam beryapti. Rahmat, hammalaringizga rahmat, yana qayta rahmat. Sherzodbek Elparvar, Nasim Xolib, Elparvar, Umidjon Moydinov, Ma'ruf Uzrekord TikToker blogger, Muhammad Rabbi, Dilshod aka Sayfullayev, Suyanchuz Jurabek, hammalaringizga yana bir bor katta rahmat. Birodarlar, bularda hech qachon negativ narsalar bilan gap gapirmaylik, boshqa qilmaylik. Bular haqiqat topib chiqar ekan. Mana shu qizni jo'natishyapti. Bugun xudo xolasa inshaalloh samolyotga o'tirishadi. O'tkazishib uchirishvaryapti. O'zlarini yonidan biletlarini olib uchirishvaryapti. Boringlarga shukr hammalaringiz. Bilish shart emas, to'g'rimi opa? Ha, til bilmasa qiyin, ha? Birovlarga ishonib mana, chunki bitta odamni joylash muammo. Qonunni o'rganish kerak, tilni bilish kerak, mentalitetini o'rganish kerak. Chunki ha, albatta, oyoq tortsa tortmasa shart, uydan chiqib ketyapti, mana qilib sarson bo'lyapti ko'p o'zbeklarimiz opa. Есть вас вопросы? У меня нет вопросов, просто как объяснить, если берут, выводят таких женщин, матерей, многодетных, тем более, да, ну, как я не видела, и тем более, домой не отправлять денег, там просто печать, а потом еще какие-то люди, которые обижают свои, позор, да, такой же женщины, которые, вот, где-то просто, да. Abajon, xudo xolasa, mana bugun sizni uchiramiz inshaalloh. Mana yo'l kiralaringizga ham o'sha Big Mobile Tojikistonlik bola Ulug'bek yordam qildi. PCR testiga Jurabek Suyanch o'z yordam qildi. Umidjon Moydinov orqali sivyazga chiqqan opamiz telefon raqamlari berildi. Ana Gulzara opamiz hamisha birga biz bilan bir tanu bir jon bo'lib, xudo xolasa bu opamizni ham joni sog' bo'lsin, omon bo'lsa, hamisha qayerda bo'lsa kuyib, jon kuyibtirib birinchi bo'lib shu bizni oldimizda yuradi. Opa, xafa bo'lmang, hammasi yaxshi bo'ladi, ha? Inshaalloh. Ha, bugun ertaga ertalab farzandlaringizni oldida mana qand qurs olib beraman de, mana Gulzor opamiz abishat qildi, xudo xolasa. Endi boshingizda bor ekan shu narsa, bo'ladigan narsa bo'pti opa. Yig'lamang, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Endi biror yerga chiqadigan bo'lsangiz, safarga chiqadigan bo'lsangiz, tilni bilmasangiz chiqmaganingiz yaxshi opajon. Xo'p. Hozir bu sizni vaziyatingiz, bu ancha yengil vaziyat. Odamlar bor, ko'chada sovuqda qolib ketgan erkaklar bor. Sizni yu issiq joydan olib chiqdik opa. Siz Allohga shukr qilsangiz bo'ladi. Mana omadingiz kelib, bizga sviyazga chiqib qolganingizga, mana bizda ham sponsorlarimizni oxirgi aksiyalarga to'g'ri kelib qoldingiz. Qo'ldan kelgancha mana shu aksiyaga ham to'g'ri keldingiz opa. Ilohim joningiz sog' bo'lsin, omon bo'ling opa. Hurmatli negativ yozadiganlar, mana shunchalik sizlar ham
topib qiynalgan insonlarimizga yordam berib qo'ysanglar, keyin negativ yozsanglar bo'ladi. Inshaalloh obamiz ham bugun chiroyli kuzatib boramiz. Sog' bo'ling.